Assalamu alaikum aziz dostlar, siz betkiyimiz kanalını tomosha qilmoqdasiz. Kanalımızda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish tugmachasini bosib qo'ying va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomizga yoqsa like bosishni ham esingizdan chiqarmang. Xullas do'stlar, biz hozir Merbet kontorasidamiz va bunda promokodimiz Estoniya 1 va Estoniya 11 promokodlari. Xohlagan bittasidan ro'yxatda o'tishingiz mumkin, ya'ni ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga Estoniya 1 yoki Estoniya 11 promokodidan kirsangiz, sizga birinchi depozitingiz uchun 100% bonus taqdim etiladi. Hamda yangi kanalimizga YouTube obuna bo'lib qo'yamiz. Yangi kanalimiz manzili video ostida, video ostidagi silka orqali kirsanglar kanalimizga olib o'tadi. Agar mabodo silka bosilmaydigan bo'lsa, silkani shunda copyright qilib poisk joyiga yozib olsanglar kanalimiz kelib chiqadi. O'tib unda ham obuna bo'lib qo'ysangiz bo'laveradi. Ha, biz unga qaytamiz. Mazza qilib kayf qilib o'ynash uchun 1.5 million so'm pul tashlaganmiz va uni qo'ldan kelguncha kattaroq, ya'ni 10 million so'mga chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Zo'r kayfiyatlar bilan o'ynaymiz bugun. Zo'r kayfiyatlar bilan o'ynaymiz. Tak. Keldik mana. 50 mingdan o'ynaymiz. Standart. Üç milyonga tushirib olaylik hozir summani. Yo'g'iga bomba qilib tashlaymiz. Desam 3 milliondan tushmayapti. Ay suka 5 10 koeffitsiyent berib oldi. 3 ta 0 10 koeffitsiyent. İkide 7 tane koeffitsiyent. 4 koeffitsiyent degan. Üçte nol ne yırtıra bir vardı şu sebepten kütemiz indi. Biraz kütüş gerek. Üçte altı hiç nime vermeydi. Hay meyli da dedi. Kettik. 100 milyon. Hay bitti nol kaldı ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, malatsi. 2 milyon son. 3'te 1 bu 20 mi? 20 kaysiydi. Yaman amaz şimdi, yaman amaz. Tak. Bu diyette nafya kaytamız ve az gün aylandıramız mı diyeyim. 250. Daha yutta risk evet. 1, 2, 250 mi dedi? Ha, yaxşı. 1, yine bitti çıkı bir buldu. 3, yaxşı. Çok ki, 6 milyon 350 mi son. Bundan çıkamız mı bunu ye? 50. Pastni o'yinda bu pastni o'yinlarni sekin o'ynash kerak va bizga dagon qiladigan vaqt keldi. Bosil. Bitta 2 kaysen bersin dagon qo'ramiz. 2 kaysentdan keyin. Desam umuman chiqmasa-chi. Umuman chiqmasa 4 kaysen berib oldi. 15 kaysent. Вот, bitta bosamiz mayli. Ebat bosmasak bo'lar ekan. Bosmasak bo'lar ekan. Dagon bilan bosganimiz hozir normalniy summa bo'lardi. Yaxshi yana. Dagon mayli. Tada canını çıkar bilad. Vay vaa. Bol. Kalinde bu kök mandasa bilen. Takaytaylı.
Ittaq aytmasak bo'lmaydi. Ketdi, davom etamiz yana. Ay, joyinga. 15 puan. Yebat. Yebat, yebat, yebat. Çıralı. Vabşi. Bilin. 6 milyon. 10 milyona çıktık. Bilin. 400 bin. Suka. Devam etmemiz. Tak. İndiyan pokerde uşayımız mı? Uşaladı mı? Bilin. 50'den gitti. La şükürle de yağmur yapma ne yapıyorlar lan? 50 mi 75 mi vurmayayım mı kendim böyle? La 50 75. Bitti basıp dagon kılamız. Dagon 100 bin lan. Bir. İki. Bunda yağmur 10 kaysin olursa yolu da çıkarmız. Давай, дагон. Дай, сука, дагон кылмайм ам башка. Бироздан кийин кылам. Бироздан кийин. Так, так, так. Яна битта болса элек майлы. Яна битта. Майлы, давай. Кетме кет. Бирлан бирти жапты. Dagon qilmaganimiz uchun albatta va Dagon uchun yana so'rayapti. Yo'q. Biz sabr qilamiz. Sabr. Bitta bosib qaytib olamiz summani qayla olsin. Qaytamiz 200 ga. Xo'p. Aha. Bir kayshin yo'qolib qolsin. Davay, vaqt 3 marta bosamiz, bemaza chiqamiz. 1. Ki vay 5 kaysin berasan mı kot. Davay qaytamiz 100 minga. Ha. 2 million minus tamiz oz to'g'rimi? Yana 5 kaysin beradi. 5 marta bo'lsin 5 million. A 85 2'de 4. No davay. Davay. 10. 50. 75. Uram ikene bile. Bit turu versin. Bit turu ver buldu. 400 bin gel. Bitti. Bremez bile. Bitti dedim bilin. Normal bo'ladi. Bir qaysin. Davay, davay, dagon, dagon qilamiz. Balki 10 ni urib berar yana. Davay, 400 ga uryapti. 400 ga. Davay, 400 ga uramiz. Bitta 800 ga bosib ko'ramizmi? Bitta riskovat qilib 800 ga bosib ko'ramizmi? Bitta riskovat qilamizmi? Bitta riskovat qilamizmi? Bu kuydiryapsan bilin. Bo'l, balat 8 ber axir. 5 qaysin 8 million. Ne 4 million. Berdi. Güzel kayıt olamız bitti. Bilet 10 milyon sonra kaytar verirse bu iki tamam yoradan bilin. Sayıbal buldum bilet. Davay dagon. Bit doğru ver buldu iki tamam. Köt bit doğru ver buldu 10'lu. 10'lu bit doğru ver buldu. Bilin. 10 10. Oldu ketamiz. Foyda buldu baribir. Baribir foyda buldu. Tak, keyingi oyunimiz. Keyingi oyunimiz. Keyingi oyunimiz. Men bu oyunni
sen ham o'ynaylik axir, biz zaif bal bo'lib ketdik-ku, bular boshqa o'yladi. Hasan da o'zi bular necha o'p ketadi o'zi. 250 dan bosasanmi? Garang. Ketdi. 1 2 bilad, bu ham ko't sirab qoldimi? Suka. Ko't sirama bilad. Bitta ber bo'ldi ketaman. Undaydi. Malatsi. Malatsi bling. Bilad qachon to'xtatamiz o'yinni? Vaqti keldi mana bu. Bitta qilaylik mayli, bitta udar bo'lsin. Davay. Bilad yurakli xopir. Shu deyu. Yaxshi. Yaxshi. Shans bormi? Bilad yana bosyapmanmi, suka. Bo'ldi, tamam, oxirgisi mana. Mana shu chiqsa bo'ldi, ketamiz. Chiqsa ketaman, 5-sida chiqsin mana. 5-sida ham yo'q-da, bilay. Bo'ldi, ketaman deyman, bilad. Ketaman demaslik kerak uka. 1 Davay bitta risk. U 20 million. 21 million 600 ming so'm. Voy suka, bilad 2 million ham stavka qiladi, suka. 21 million 600 ming so'm bo'ldi bunda. Bo'ldi, to'xtatamiz o'yinni. Bo'ldi, zaybal. Bitta maza qildim lekin. Xo'p do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa like da bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Promokodimiz Estoniya1 va Estoniya11 promokodi Melbet kontorasi uchun albatta ro'yxatda o'tayotgan paytingiz promokod degan joyga Estoniya1 va Estoniya11 xohlagan bittasini yozib kelsangiz, sizlarga birinchi depozitingiz uchun albatta 100% bonus taqdim etiladi. Yana bir tushunmagan joylaringiz bo'lsa yoki takliflaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada kutib qolaman. Agar kommentariyada yozmaydigan bo'lsanglar, Telegramga yozsangiz ham mumkin. Telegramim esa video ostida turibdi. Agar topolmayotgan bo'lsanglar, albatta kommentariyada siz bilan qanday bog'lanishim mumkin deb yozib qo'ysangizlar bo'ldi, men o'zim sizlarga Telegram silkani tashlab yuboraman. Tak. Nima deymiz? Siz betkaymiz kanalda bo'ldingiz. Keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.